領域展開。 Kim bu bola? Qaytar. 水。 Alo, kim tanidi? Negadir qochayapsan? Voy, bot keldi. Kimni bot deyapsan, ey, hater? Давай birga. Ey, yaramaysan. Justin. Ye, bot. Nimalar deyapsan, jalab? Botlar urushma. Давай ko'mira. Давай, нахуй, yaraysanmi? Давай, shu haterni hozir olib kirib oldik комната ga. Давай, endi birga bir o'ynab ko'ramiz. Qani. Boshladik. Bu hater qayerdan kelib bizga karilyapti, bilmadim. Hop, endi bu haterimizni bir o'ziga keltirib qo'yamiz, a, bolalar. Давай, boshladik. Hop, endi buni 5-0 olib chiqmasak bo'lmaydi, to'g'risi gap. Qayerda yuribdi bu bola? Hop. Bom. Tegmay qoldi. 29 aylanib ochilmayapti-da bu bola. Yana tegmay qolyapti. Tegmayapti bu umuman. 64 dan tegdi, o'lmadi lekin. Qani, mana shu yerda urish kerak. Gap yo'q, 84 o'lmadi-ku bu bola. Ya'ni soniyasi bor ekan. Gap yo'q, birinchi shotni oldik. Уже bu bola umuman haligi bizga qarshilik ko'rsata olgani yo'q. Урон qilmabdi. Hattoki урон. Bu hater. Давай, ikkinchi raund bo'lmasa boshladik. Hop, qayerdan kelyapti bu hater? Hop, oldimizda ekan. Tegmay qolyapti-da. Hop. Stenga qo'yib chiqamiz. Chiqishiga. Chiqmayapti-ku. Gap yo'q, давай yondan. Ey, bilan mana shu yerda turish kerak. Bum. Gap yo'q. Yo'q, xarrab bilat. Bu hater урон olgani yo'q bu bola. Qanday karilladi bo'lmasa bu bola bizga. Hop, 3-raund boshlandi. Qayerda yuribdi bu bola? Cho'ti tepaga chiqyapti-da, chiqyapti. Ha. Otamiz yo'q, tegmayapti-da. Aylanib otdan, voy, gap yo'q. Headshot ko'ryapsizlarmi? Shunaqa tepishdan berish kerak edi bu bolaga. Shundan keyin haterlanmaydi qaytib. Hop. 3-0 hisobiga yutyapmiz. Tak, o'rtadan kelyapti. Bum, tegmay qoldi. Pritsel yaxshi ushlamay qolyapti-da cho'ti. Hop, aylanib chiqib, chiqishiga qani bitta. Tegmadi, ikkinchisi. 100% tegish, gap yo'q. 4-chi shotni ham oldik. Yana tepamiz shu bolani. Prosta tepamiz bu haterchani. Da, oxirgi raund 5-0 qilsak bu hater ko'ramiz, qani nima der ekan. Stenga qo'ya, ozgina qoldi otib qo'yishiga, to'g'risi gap. Hop, aylanib chiqib shu yerda olish kerak. Qani bu? Ya, uning orqasiga o'tyapti. Chiq, ey hater. Nimaga qochyapti bu bola? Kel, kel. Voy, tegmay qoldi. Davay, bitta mana shu yerda. Bir. Yo, gap yo'q, davay. Bu bola hater juda passiv o'ynar ekan, ko'rdinglar qanaqa headshotlar berib tashlaganimni. Если что, sizlar ham menga haterlanib negativlik qilmanglar. Sizlarni ham 5-0 olib qo'yishim mumkin.